Hozirgi kunda aholi orasida suyak yemirilishi degan kasallik avj olmoqda. Chunki bu kasallik turli xil shamollashlarning asorati, ayniqsa koronavirusdan keyin juda ham avj oldi. Bu kasallikdan juda ko'plab insonlar turli xil nogironliklarga olib keladigan holatlarga keldi. Ayniqsa turli operatsiyalarga, sun'iy bo'g'im qo'ydirish operatsiyalari avj olmoqda. To'g'ri, koksartroz, ganoartroz kabi xavfli kasalliklar insonlarni qiynaganda turli yechimlar izlashadi. Bu kasallikning asosiy sabablari organizmda, ayniqsa bo'g'im sohalaridagi qon aylanishining buzilishidir. Turli shamollashlar inson organizmida qon tarkibidagi zaharli moddalarni, toksinlarni va qonni suyuq qismining kamayib ketishiga sabab bo'ladi va mayda qon tomirlarda, kapillyar qon tomirlarda qon aylanishining buzilishi esa tog'ay sohasidagi, bo'g'im sohasidagi va paylardagi oziqlanishning bloklanishiga va ayniqsa bo'g'im tas sohasidagi koksartrozga, tizza bo'g'im sohasidagi ganoartroz degan xavfli suyak yemilish kasalliklariga sabab bo'ladi. Bu kasallik bilan kasallangan insonlarda jismoniy faoliyatning chegaralanishi, ayniqsa yotoq rejimining majburlanishi esa bu kasallikning yanada avj olishiga sabab bo'ladi. Bu kasallikda asosan ikkita davr farq qiladi: remissiya va qo'zish davri. Qo'zish davrida kuchli og'riqlar va bemorlarda harakatning mutlaq bloklanishi kuzatiladi. Remissiya davrida esa og'riqlar ancha kamayib, bemorlarda jismoniy faollik yaxshilanadi. Bu kasallik bilan kasallangan insonlar turli xil davo choralarini izlaydi. Ko'pchilik insonlarning tushunchasi bo'yicha esa bu kasallikning davosi faqat sun'iy bo'g'im qo'ydirish hisoblanadi. Lekin aslida bunday emas. Koksartroz kasalligi, ganoartroz kasalligiga uchragan insonlarni ham tabiiy, ham zararsiz usullarda davolash mumkin. To'g'ri, turli xil kimyoviy vositalar bilan ham bu kasalliklarni davolash imkoniyatlari mavjud. Lekin kimyoviy vositalarda turli ikkilamchi kasalliklarning ko'payib ketishi hisobiga bu kasallikning davolash muammo tug'diradi. Biz sizlarga ham tabiiy, ham zararsiz va turli kasalliklar chaqirmaydigan foydali davoni taklif etamiz. Doktoralik klinikasidan doktoralik kremlari bo'g'imlarda qon aylanishini yaxshilash, bo'g'imlardagi yallig'lanish jarayonlarini yo'qotish, bo'g'imlar orasidagi joylashgan ayniqsa paylardagi jarohatlarni qayta tiklash, ya'ni bo'g'im hujayralarini qayta tiklashga yordam berish, bo'g'im suyuqliklarini ko'paytirish, bo'g'imlarda to'planib qolgan turli xil tuzlarni eritish va bo'g'imlarni qayta tiklash, ayniqsa funksional holatni qayta tiklashda yordam beradi. Buni tarkibidagi lavanda efirlari, rayhon ekstraktlari bo'g'imlar uchun juda ham foydali va ham oziqa vazifasini, ham davolovchilik xususiyati orqali bo'g'imlarda kasallikni yo'qotishda yordam beradi. Bundan tashqari doktoralik choylari ayniqsa qon tarkibini yaxshilashda, qondagi zaharli moddalarni kamaytirishda, qonni suyultirishda va kapillyar qon tomirlarida qon aylanishini yaxshilashda alohida ahamiyatga egadir. Chunki kapillyar qon tomirlarida qon aylanishining yaxshilanishi bo'g'imlarning qayta tiklanishida va bo'g'imlarda koksartroz va ganoartroz kasalligining ayniqsa yuqori bosqichlarini orqaga qaytarishda yordam beradi.